Ajrashaman. Toqatim toq bo'ldi. Dadang bilan boshqa yashamaymanmi? Man umrimni yedi, tamom qildi. Adoy tamom, ichim to'kilgan. Ichim to'kilib, adoy tamom bo'ldi meni. Yo. Onajon, shoshilmang, unaqa demang. Dadam yaxshi inson. Nega unaqa deysiz? A, nima sabab bo'ldi? Sababini ayting. Qaysi birini sanab aytay? Qaysi bir sababini aytay? Sanab sanog'iga yetolmayman. Manga qara. San kim bilan qolasan? Man bilan qolasanmi, dadang bilan qolasanmi? A, yo'q, endi nimaga dadam? Ey! Kim seni tuqqan? Kim oq sut berdi senga? Ha? Ha, menga qara. Yiqilib boshing yorilganda doktorma doktor olib yurgan kim? Menmi? To'g'ri. Onajonim, to'g'ri. Onajon, siz menga keraksiz. Ha, ana, Xavotir olmang. O'g'lingiz siz bilan. ana, Agar siz bo'lmaganingizda men ham bo'lmasdim, onajon. ana, Sizni duoyingiz bilan mana shu darajaga erishib keldim. ana, Onajon. Ana, Tanlash huquqi menga berilgan ekan. Tanlashim kerak ekan. Tanla. Tanlayman. Axir meni ham fikrim bor-ku, to'g'rimi? To'g'ri. Sizni ko'chada qoldirib qo'yish niyatim yo'q, onajon. Baraka top. Men, onajon, xotinimni tanladim. Mayli, nima bo'lsa bo'lsin. Bo'lajak onani tanladim, ya'ni xotinimni. Tura! Bashara qursin. Chumo.